kuni kecha bizga ham ishonch telefonimizga ham ijtimoiy tarmoqlar orqali bobur ko'chasi bilan mustaqillik ko'chasi kesishgan joydagi bolajon bog'i bor oldin bordi ancha yillardan beri haqiqatda qarovsiz holatda atrofi o'rab olinib daraxtlarga o'sha xavf ostida daraxt kesilishi mumkin qurilish qilishim mumkin degan mavzuda ijtimoiy tarmoqlarda xabar tarqadi ham bizni boshqarma ishonch telefoniga xabar yetib keldi mazkur murojaatga ko'ra o'rganishlari olib bordik farg'ona shahar inspeksiya inspeksiya hamda biyahlil mahalliy bo'limlar s u o'simlik va hayvonot dunyosini muhofaza qilish bo'limlari tomonidan kelib o'rganishlari olib borilib hududdagi daraxtlar xatlovga olindi atrofi o'rab olingan biz e, ikki kun oldin oltinchi yanvar kuni kelib e, ogohlantirish berdik aytdik shunaqa olib tashlanglar daraxtlarga shikast yetmasin deb ogohlantirishimizga qaramasdan mana hamon davom etyapti ish davom etib lekin afsuski olib tashlashgani yo'q hozirda bizda atrof to'liq o'rab olingan bir gektardan oshiq joy o'sha bog'ni teng yarmidan ko'p joyi o'rab olingan lekin bu yerda asosan eng ko'p daraxtlar saqlanadigan joy o'rab olingan bu tomonda uncha kesilgan bir ikkita daraxtlar tepasidan butab tashlangan bu yerda hatto tagidan olib tashlangan eski daraxtlar ham bor to'g'ri oldingi hozirgi holat emas hozir aniqlashimizcha besh oltita ko'p yillik manzarali chinor daraxtlari kesilgan ular eski besh olti yilgi oldingi holat lekin ba'zi bir daraxtlarimizni tepasidan butalgan balki bu tegishli ruxsatnomaga asosan bo'lgandirki hozir surishtiruv ishlari olib boryapmiz o'rab olingan hudud aziya crodo ma qurilish firmasiga tegishli bo'lib o'shalar tomonidan hozirda qurilish ishlari olib boriladimi hali noma'lum hali aniq oxiriga yetkazganimiz yo'q o'shalar tomonidan o'rab olingan